Assalomu alaykum, Mohirqullar kanalining aziz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalimiz orqali uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Doimo sog'-salomat bo'linglar, xonadonlaringda faqat yaxshilik kunlar bo'lsin. Bugun sizlar bilan birgalikdan kotokollar tagligini, pinetkasini yoki tuflisini, naski paypog'ini tagligini, to'qilishligini ko'rib chiqamiz. Bu hammaga barobar razmerda bo'ladi. Hozir men tushuntiraman qanday qilib razmer olishni. Hammani oyog'i har xil. Ip o'lchamlari ham, ingichka yo'g'onligi ham har xil, kuruchukda yo'g'onligi ham har xil. Har xil, shuning uchun buni hozir qanday qilib o'lcham chiqarishni men sizlarga ko'rsatib beraman. Uning uchun oyoqlaringni ana bu manekindan ko'rsatib beraman. Oyoqlaringni tovonidan ana bu bosh barmoqlaringni uchigacha o'lchab olasizlar. Buniki hozir 22 chiqdi. Endi ana bu en tomonini, mana bu yo'g'onidan jichcha pasini o'lchab olamiz. 7,5, 8 chiqdi. Mana 8 chiqdi. Endi o'sha mana bu 22 dan mana bu 22 dan 8 da olib tashlasak 14 qoladi. Ya'ni 14 santimetr qoladi. Endi ana shu 14 santimetrga mo'ljallab mana bu o'rtadagi havodan olingan zanjirni olamiz. Doimo eslaringda bo'lsin, oyoqlaringni uzunligi bilan enini, ya'ni eni deganda mana bu 50 tomoni emas, mana bu o'rtacha, mana bu ingichka tomoni ham emas. Mana bu tomon o'rta tomonini o'lchab turib, mana bu yerdan o'lchaysizlar, bu manekinimiz jichcha ariqroq ayhalarga mana 8 chiqdi. 8 bu tomoni 22 chiqdi. Mana oyog'im uzunasi 24 chiqdi, eni 10 chiqdi. Bunda ham 14 santimetr qolyapti. 24 dan 10 deb tashlasak 14 santimetr qolyapti. 22 dan 22 uzunlikdan 8 deb tashlasak ham 14 santimetr qolyapti. Endi mana shu 14 santimetrga loyiq qilib zanjir to'qib olamiz. Nechta zanjir chiqishidan qat'iy nazar mana shu 14 santimetrga mana shu 14 santimetrga loyiq zanjir olamiz. İpimizni qo'limizga o'rab, kuruchugimizga mustahkamlab, zanjirimizni sanamagan holda xohlasalaring saninglar. Shu holatda zanjir to'qib olamiz. Mana to'qib oldim, endi buni qo'yib olaman. Mana hozir menda ozgina o'tib ketibdi. Ikkita zanjirimizni so'kib olaman. Menda 34 ta zanjir to'qigan edim. Hozir hisob o'lchaganimda 32 ta zanjirga to'g'ri keldi. Sizlar mana shu o'lchab olasizlar. Keyin soniga qaramaysizlar, bu tomonni to'qib ketasizlar. Havodan bitta zanjir olib qaytarilishlik uchun ana bu yonidagi zanjirni nakidsiz ustuncha to'qib olamiz. Demak 32 ta bo'lsa o'rtasigacha nakidsiz ustuncha, ya'ni 16 ta nakidsiz ustuncha 2 ta bo'ldi, 3 ta bo'ldi, 4 ta bo'ldi. Mana shuni buklab turib o'rtasini belgilab olib turib to'qisalaring ham bo'ladi yoki sonini sanab o'rtasigacha to'qisalaring ham bo'ladi. Men 32 ta zanjir oldim. Shuni 16 tasini hozir nakidsiz ustunchalar bilan to'qib olaman. Har bitta zanjirimizga bittadan nakidsiz ustuncha. Shu holatda 16 ta to'qib olaman. Mana 16 ta to'qib oldim. Endi nakid qilib bu 16 tasiga nakidli ustunchani to'qib olamiz.
Her bitta zanjirimizga bittadan naketsiz ustuncha. Naketlik ustuncha uzr. Yarmigacha naketsiz to'qib keldik. Endi bu tomonini naketlik ustunchalar bilan to'qib boramiz. Uni oltita qilib. Mana 16 ta to'qib oldim. Mana shu 16-siga yana 6 ta naketlik ustunchani to'qib olamiz. Mana bu to'qiganimiz bilan birgalikda bitta joyga 7 ta bo'ladi. Bitta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta. Mana 6 ta to'qildik. Mana bu birinchi olingan mana shuna naketlik ustuncha bilan 7 ta bo'ldi. Endi naket qilib ipimizni orqa tomonga o'tkazib olamiz. İpimizin ucunu yaşırıp gidemiz. Naket qilib mana bu birinchi naketlik ustunchani ustiga naketlik ustuncha to'qib olamiz. O'tish qiyinroq bo'ladi. Bitta naket qilib endi ikkinchi naketlik ustunchani. Ikkita. Shu holatda bu tomonida qancha to'qigan bo'lsak, bu tomonida ham shuncha naketli ustuncha to'qib olamiz. Ya'ni 15 ta to'qib olamiz, chunki bu 16-si bu tomondagini. Mana bu 16-si, mana bu oxirgi zanjirda ichiga kirib ketdi. Endi bu tomonidagisi 15 ta bo'ladi. O'zi bilinadi mana bu qarshi tomondagisi qayergacha naketlik ustuncha to'qigan bo'lsa o'sha joygacha to'qib kelamiz. Mana sanab olamiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ta bo'ldi. Endi bu tomoniga naketsiz ustunchalar bilan to'qib olamiz. Har bitta naketsiz ustunchalarimizni ustiga. Shu holatda to'qib kelaman. Mana tovonimiz oxiriga ham keldik. Mana bu oxirgi zanjirga bitta joyga 4 ta to'qib olamiz. 2 ta to'qidim. 3 ta to'qidim. Mana 4 ta to'qib oldim. Endi buni birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Havodan olgan zanjirimizga birlashtirib olamiz. 2 ta zanjir to'qib har bitta naketli ustunchalar ustiga endi faqat naketli ustunchalar to'qiymiz. 5 qator naketli ustunchalar to'qiymiz. Har bitta naketli ustunchani ustiga naket qilib mana bu zanjirga naketli ustuncha naket, keyingi zanjirga ham naketli ustuncha. Shu holatda mana bu uchigacha mana bu 7 ta to'qigan joyimizgacha to'qib kelaman.
Mana uchiga mana 7 ta to'qiganimizni oldiga keldik. Mana bu mana birinchi 7 ta to'qiganimiz. Mana shuning ustiga 2 ta nakidlik ustuncha to'qiymiz. Mana 2 ta to'qib oldim. Yonidagiga ham yana 2 ta nakidlik ustuncha bitta. Yana shu joyga 2 ta nakid, yana yonidagiga bitta. Ikkita. Shu holatda ana bu 7-chi zanjirimizgacha har bittasiga 2-tadan nakidli ustunchani to'qib olamiz. Mana hozir 3-chisi. Nakid qilib yonidagiga. To'rtinchisi nakid. Beshinchisi bitta, yana shu joyga mana 6-chisi nakid qilib mana oxirgisi 7-chisi. 7 ta nakidlikni ustiga 2 tadan nakidli ustuncha to'qib oldik. Bu qatar 14 ta bo'ldi. Endi bu tomonga qarab har bitta nakidlik ustunchalarni ustiga bittadan to'qib tovon tomonimizgacha ana bu joygacha kelib olamiz. Mana tovon tomoniga kelib oldik. Bu yerda tovonida 4 ta edi. 4 tani birinchisiga diqqat qilinglar. 2 ta nakidli ustuncha to'qib olamiz. Bitta to'qidim. Mana ikkinchisi. Keyingisiga 3 ta to'qib olamiz bir joyga. Bitta. 2 ta. 3 ta. Keyingisiga ham yana 3 ta to'qib olamiz. Demak, ikkala chekkadagiga 2 tadan, ikkita o'rtadagiga 3 tadan nakidli ustunchalar to'qib olamiz. Mana bunisiga 2 ta to'qib olamiz. Bitta. Mana 2 ta. Havodan 2 ta zanjir olib, har bitta nakidli ustunchalarni ustiga bittadan nakidli ustuncha to'qib boramiz. Yana ana bu 3 ugacha. Mana bu 2 talik joyimizgacha kelib oldik. Mana shu 2 talikni bittasiga, birinchisiga 2 ta nakidli ustunchani to'qib olamiz. Bitta to'qidim. 2 ta to'qidim. Keyingisiga bitta to'qib olamiz. Nakid qilib mana bu 2 talikni birinchisiga 2 ta to'qib olamiz. Keyingisiga 1 ta to'qib olamiz. Shu holatda bitta jub bitta to'q qilib aylantirib to'qiymiz. Jüp tak. Jüp tak. Nakit qilib yonidagiga bitta nakit, yana shu joyga yana bitta qilib jüp qilib to'qib olamiz. Yana to'q. Yana tegiga jup. Yana tegiga to'q. Yana tegiga jup. Mana shu holatda mana bitta oxirgi. Mana bu yerdagi oxirgi jupimiz chetgacha to'qib olamiz, ya'ni mana. Bitta to'q. Mana birinchisiga.
cüp buldu. İndi bitti. Bana bir cüpte bittesi kaldı. Bunun ki hem tok tok olamız. Kogenini her bitten akitli üstün çelerken bitteden tokup. Bana bir tavanı geçen. Bana bir cüge geçen. Tokup gelemiz. Bana tavan tavanımız yem kellik. Bana iki de cüp toku yanımız var. Bunu birincisiye cüp toku olamız. Yine şu cüge bitte tokuyman. Keyingisini alohida to'qiymiz. Bitta jib, bitta tok bu tomoni ham. Bunisiga ham jib to'qib olaman. Yonidagiga toqqa to'qib olaman. Yonidagiga jib to'qib olamiz. Shu holatda bitta tok, bitta jib qilib, mana bu joygacha to'qib olamiz. Qovalib mana havoda olgan zanjirimizga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtir. Mana 3-chi qatorni ham to'qib oldik. Endi 4-chi qatorimizni boshlaymiz. Havodan 2-ta zanjir olib, nakit qilib har bitta nakitli ustunchalar ustiga nakitli ustuncha to'qib mana bu joygacha kelib olamiz. Hamma o'zgarish mana shu 3-i bilan. Mana bu tavan qismimizda bo'ladi. Mana bu joygacha o'zgarmaydi. To'qib kelib olinglar. Mana 4-chi qatorda ham to'qib keldik. Mana bu jub joyiga keldik. Endi shu jubimizni ustiga 2-ta nakitlik ustuncha har bittasiga. Bitta ko'paytirmaymiz. Har bittasiga bittadan nakitlik ustuncha to'qib, keyingi mana bu tok turgan zanjirimizni, nakitli ustunchamizni ustiga 2 ta to'qib olamiz. Nakit qilib mana bu 2 ta jub turgan nakitli ustunchalarimizni har bittasini ustiga bittadan nakitli ustuncha to'qib olamiz. 4-chi qatorni shu holatda ko'paytiramiz, ya'ni 2 ta toqa, 1 ta jub bo'ladi. 1 ta jubimiz mana bu alohida nakitli ustunchaning ustiga tushadi. Nakit qilib yana shuning ustiga bitta yonidagiga ham bitta nakitli ustuncha nakit qilib keyingi o'zi yolg'iz mana bu yolg'iz turgan ustiga 2 ta nakitli ustuncha nakit qilib mana bu jupiga har bittasiga bittadan nakitli ustuncha alohida to'qilganda ustiga jub nakitlik ustuncha. Shu holatda mana bu joygacha aylantirib kelamiz. Mana bu o'rtadagi toqani ustiga 2 ta nakitlik ustunchani to'qib olamiz. Mana bu jub ustiga bittadan nakitli ustuncha to'qiymiz. Yana har bitta nakitli ustunchalarimizni ustiga nakitli ustuncha bilan to'qib boramiz to tovon qismimizgacha. Mana bu joygacha to'qib kelamiz. Mana tovoniga kelib oldim. Mana bu yerda endi 2 ta jub turibdi. Ikkita jub turibdi. Mana shu 2 ta jubga toqqa to'qib olamiz. Har bittasiga bittadan. Mana bu toq turganiga, mana bu o'zi toq turganiga 2 ta jub to'qib olamiz. Bitta nakit qilib yana shu joyga yana bitta. Mana bu 2 ta jubga alohida alohida qilib bittadan nakitli ustunchani to'qib olamiz. Nakit qilib mana bu toq turganga jub nakitli ustunchani to'qib olamiz. Yonidagi jubga 2 ta toqqa to'qib olamiz. Bitta 2 ta yonidagi toqaga 2 ta jub to'qib olamiz. Bitta to'qidim,
Nakid qilib yana shu joyga yana bitta to'qiyman. Ikkita toqa to'qib olamiz. Bitta. Yonidagiga ham bitta. Nakid qilib yonidagiga alohida to'qilganga jub to'qib olamiz. Har qanday tovon mana shu bir xil ko'paytirilishda ko'payadi. Birinchi qatorda 6 ta yoki 7 ta to'qib olinadi, keyingi qatorda har bittasiga bittadan to'qib olinadi. Keyingisida bittadan keyin bitta ko'paytirib olinadi, keyingisida 2 tadan keyin ko'paytirib olinadi, uchinchisida 3 tadan keyin ko'paytirib olinadi. Mana oxirida jup nakitli ustunchalar bilan tugadi. Buni birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Shu bilan mana 1 2 3 4-chi qatorimiz tugadi. Oyog'i ingichkalar shu yerda tugatib, ustidan nakitsiz ustunchalar bilan aylantirib olinadi. Oyog'i jichcha 50lar yana bir qator to'qib olamiz. Men ham bir qator to'qib olaman. Hozir bu 5-chi qatorimizda ham har bittasiga bittadan nakitli ustuncha to'qib mana bu joygacha kelib olamiz. Mana kelib oldim 2 ta ko'paytirgan joyimizga. Bitta to'g'ri to'qib olaman, ikkinchisiga jub to'qib olaman. Endi 3 ta to'q to'qib olamiz. Bitta 2 ta 3 ta alohida to'qib olaman. 4-tinchisiga jub to'qib olaman. Yana 3 ta alohida to'qib olamiz. Bitta yonidagiga yana bitta. Yonidagiga yana bitta, 3-uncisi bo'ldi. Endi 4-tinchisini ko'paytirib olamiz. İkide alakıda, üçte alakıda, bana dörtüncüsünü köpetir olam. Nakit kılıp şu çöygeni bitti dokuyum. Şu halette mutamana geç, öpke olama. Bana ahirge ikideligimizin toku aldık. Endi har bitta nakitlik ustunchalarni ustiga bittadan nakitlik ustuncha to'qib, mana bu tovonimizgacha kelib olamiz. Mana tovoniga kelib oldim. Mana bu jup nakitlik ustunchani oldida toqa turibdi, mana shu toqasiga nakitlik ustunchani ikkita to'qib olamiz, jup qilib. Keyin mana bu jupini ustiga bitta alohida, keyingisiga alohida. Yana keyingisiga alohida toqa bo'ldi. Mana bunisiga bitta toqaga bitta jub to'qiymiz. Yana 3 ta alohida to'qiymiz. Yonidagiga bitta, mana yana yonidagiga bitta. Keyingisiga jub to'qib olamiz. Keyingisiga bitta, ikkita, uchta toqa to'qib olamiz. Keyingisiga jup bitta toqa, yonidagiga yana bitta nakit, yonidagiga yana bitta, mana bu keyingisiga jup. Birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. 1 2 3 4 5 qator to'qib oldik. Mana shu joyda to'xtataman. Oxirgi ishimiz har bitta nakitli ustunchalar ustidan nakitsiz ustuncha bilan aylantirib chiqib olamiz.
Mana bu joyda ham har bittasini ustidan bittadan nakidsiz ustuncha bilan ko'paytirmagan holda aylantirib, mana shu joygacha olib kelib olaman. Mana to'qib kelib, berkitib oldim. Mana shu holatda bo'ldi. Bu har qanday to'qimoqchi bo'lgan pinetkalaringa, sandallaringa, to'qimoqchi bo'lgan naskilaringga ham har qanday to'qimaga to'g'ri keladi. Men bu taglikdan erkaklar uchun tapichka to'qiyman. Keyingida videolarimizda ko'rasizlar. Agar yoqsa, sizlar ham farzandlaring uchun, erkaklar uchun to'qib ko'rishlaring mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar ham to'qib, o'rganib, bundan yaxshi narsalar to'qib, yaqinlaringni xursand qilasizlar degan umiddaman. Xayr, kelgusi darsgacha omon bo'linglar.